Amerika ovozi xolis, tezkor va ishonchli axborot manbai. Qo'shma Shtatlarda qiziqarli bir kasb bor. U ham bo'lsa, jonli timsol bo'lib ishlash. Sport musobaqalarida bu kasb vakillari kostyum kiyib, jamoa va sportchilarni qo'llab-quvvatlaydi. Tomoshabinlar oldiga chiqib, ularning kayfiyatini ko'taradi. Yirik kompaniyalar bunday jonli timsollardan reklama sifatida foydalanadi. Pensilvaniya shtatining Harrisburg shahridagi yozgi lagerdamiz. Men mushukman. Bu obraz ustida ancha ishladim. Mehnatim, harakatlarim foyda beradi deb o'ylayman. Jess King universitet talabasi. Lagerga birinchi kelishim. Bu yerga har mavsum keladiganlar ham bor. Masalan, Frank Vesp. U sport musobaqalarida ishlaydi. I would like to present campers. Lagerga kelganlar bilan bilim, tajriba almashaman. Ko'p narsa o'rganaman. Qush bo'lib kiyingan Karen Simmons restoran timsoli. I've been doing this for 11 years. 11 yildan beri bu ishni qilaman deydi u. Ish emas bu men uchun dam. Davlat idorasida ertadan kechgacha ter to'kkandan keyin charchaydi odam. Bu yerda esa jismoniy harakat bor, xursandsiz, deydi Karen Simmons. Lager rahbari Erin Blank ham tajribali mutaxassis ekan. Keystone kompaniyasi timsoli bo'lib ishlayotganimga 15 yildan oshdi deydi u. O'shanda menga o'xshaganlarga talab katta edi. Bizning kasbda biroz artist bo'lish kerak. Buni hamma ham uddalayvermaydi. Lagerda aktyorlik mahoratidan dars beriladi. His-tuyg'ularni ifoda etish o'rgatiladi. Xavfsizlik choralarini ham bilish kerak. Kasbiy axloq qoidalari ham bor. Tashkilot namoyondasi bo'lganingizdan keyin uni himoya qilish shart edi Erin Blank. Sport, maktab, kichik firma yoki yirik korporatsiya. Biz eng yaxshi timsol bo'lib, ijobiy obraz yaratib, odamlarni ishontira olishimiz kerak dedi u. Blank yoshligidan shu ish bilan shug'ullanishni orzu qilgan. 10 yoshidan buyon turli sport jamoalari va tashkilotlar timsoli bo'lib ishlar ekan. 42 ga chiqdim hozir, dedi Erin Blank. Hali ham jonli timsolman. O'rganib qolar ekan odam. 4 marta ishimni tashlashga uringanman, bo'lmadi. Savdoshlarimiz orasida eng keksa odam hozir 72 da. Demak, mening hali vaqtim bor, dedi u. Ishning qiyin jihatlari ham yo'q emas. Kostyumlarni Erin Blank o'zi yasaydi. Qanday kiyishni biladi, boshqalarga ham o'rgatadi. Bilasizmi, kostyum ishimizning bir qismi, deydi u. Ichidagi harorat tashqariga qaraganda 5 daraja issiq bo'ladi. Nam, o'zingizni parxonada o'tirgandek sezasiz, deydi u. Amerikada bularni maskot deb atashadi. Oddiy odamlar, ammo maxsus kiyimni kiyganida ular mahsulot, hayvon yoki boshqa narsalarga aylanadi. Eng qiziq tomoni ham shu, deydi ular. Yurak shodlanadi. Kundalik yangiliklar bilan saytimiz va radio eshitirishlarimizda tanishib borishingiz mumkin. Dasturimizni shu yerda yakunlaymiz. Sizga har doimgidek tinchlik, xotirjamlik, sihat salomatlik tilab qolamiz. Xonadoningizdan shodlik, baraka va xushxabar armasin. Vashingtondagi studiyamizdan men Navbahor Imomova. Yaxshi dam oling.